Dasturimiz davomida. Rossiya koronavirusga qarshi vaksina sinovining 3-chi bosqichini qachon yakunlashini ma'lum qildi. Rasul Kusherbayev mol-mulkka doir qancha qonun qabul qilmaylik, unga tepadagi mas'ullar ham amal qilmasa, baribir tiyin. Yangilik: Rossiyadan yana 922 nafar o'zbekistonlik olib kelindi. Batafsil videoda. Dolzarb: O'zbekiston hukumatı koronavirus oqibatida duch kelingan inqirozdan qanday chiqmoqchi ekanligi ochiqlandi. O'zbekistonda chegara zonasi rejimi o'rnatilgan hududlar ro'yxati e'lon qilindi. Bu nima degani? Batafsil videoda. Tezkor: Kim Chen In singlisini qatl qilgani rostmi yoki yo'q? Namanganda fojia: ota va uning qizi voqea joyida halok bo'ldi. 4 kishi kasalxonada. Batafsil ma'lumotlar bilan tanishing. Rossiya koronavirusga qarshi vaksina sinovining 3-chi bosqichini qachon yakunlashini ma'lum qildi. Rossiyada koronavirusga qarshi Sputnik V vaksinasining 3-chi bosqich sinovi 2022 yil oxirlariga borib yakunlash rejalashtirilmoqda. TASS'ning xabar berishicha, bu haqdagi tegishli ma'lumot mamlakat sog'liqni saqlash vazirligining dori vositalari davlat reyestri saytida joylashtirilgan. Shunday qilib, vaksina sinovi 27 oydan ortiq davom etadi. Vaksina ishlab chiqargan Gamaleya ilmiy tadqiqot markazining direktori Aleksandr Ginsburg bir necha kundan keyin Moskvada sinovlarning 3-chi bosqichi boshlanishini, sinovlarda ishtirok etayotgan Moskva klinikalari ushbu dorini 3-4 sentyabr kunlari qabul qilishini ma'lum qilgan. Xabarda aytilishicha, tadqiqotga dastlab 10 yaqin tibbiyot muassasalari jalb qilinadi. Keyinchalik ular sonini 20 yetkazish rejalashtirilgan. Ro'yxatdan o'tganlar orasidan ko'ngillilarni tanlash yana bir necha kun vaqt talab etiladi. Ulardan tahlil olinib, boshqa kerakli tekshiruvlar o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz, Rossiyaning Gamaleya instituti tomonidan yaratilgan koronavirusga qarshi 2 komponentli vaksina 11 avgust kuni vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish guvohnomasini oldi. Vaksina to'liq samaradorlik tadqiqotini o'tkazish sharti bilan ro'yxatdan o'tkazilgan va guvohnoma 2021 yil 1 yanvarga qadar amal qiladi. Vaksina Sputnik V deb nomlandi. Avvalroq vaksinani yaratish va tadqiq qilish ishlarini moliyalashtiruvchi Rossiyaning to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jamg'armasi rahbari Kirill Dmitriyev Rossiyada koronavirusga qarshi ommaviy emlash 2020 yil oktyabr oyidan boshlanishini aytgandi. Keyinchalik Rossiyada xavf guruhiga kiruvchi kishilarni koronavirusga qarshi ommaviy emlash 2020 yilning noyabr-dekabr oylarida boshlanishi haqida xabar berildi. Vaksina sinovining 3-chi bosqichida ishtirok etadigan ko'ngillilar barcha zarur muolajalarni ambulatoriya sharoitida o'taydi. Ushbu bosqichdagi sinovlar 10 minglab odamlarda o'tkazilishi aytilgan. Rasul Kusherbayev: mol-mulkka doir qancha qonun qabul qilmaylik, unga tepadagi mas'ullar ham amal qilmasa, baribir tiyin. Qonunchilik palatasi tomonidan yer uchastkalarini olib qo'yish vakolatini hokimlardan olib, xalq deputatlari viloyat kengashlariga berish bo'yicha qonun loyihasi ko'rib chiqilib, 1-o'qishda qabul qilindi. Bir jihatdan olganda, ko'p vaqtdan beri odamlarda jiddiy e'tirozlar paydo qilib kelayotgan yer uchastkasi va ko'chmas mulklarni hokimlar tomonidan buzib tashlanishi yoki olib qo'yilishiga chek qo'yish, o'zboshimchalikka yo'l qo'ymaslik masalasida yangi yechimdek tasavvur paydo qilayotgan ushbu qonun loyihasi amalda vaziyatni o'zgartirmaydigan oddiy hujjatga aylanib qolishi mumkin. Chunki loyihaga ko'ra, yer uchastkalarini olib qo'yish hokim emas, kengash qarori bilan amalga oshiriladi. Kengashga esa hokim boshchilik qiladi. Bir tomondan, masalaning bir shaxs yoki hokimligi orqali emas, kollegiya tarzda ko'pchilikning ovozi bilan hal etish progressiv harakat bo'lishi mumkin. Har qalay mulk masalasini saylovchilarning vakillari hal etishi bir zo'ravonning hal etishidan ko'ra ijobiyroq. Ammo eng katta xavf bunda emas. Loyiha qabul qilinsa, kelib chiqadigan asosiy muammo bu fuqaro kengash qaroridan norozi bo'lgan taqdirda nima qiladi degan savol. Qonun loyihasida Yer kodeksining 37-moddasida yer uchastkasi yoki uning bir qismini davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlari qaroriga yoxud Vazirlar Mahkamasi qaroriga binoan amalga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Amalda esa bu tuman, shahar, viloyat hokimining yoxud Vazirlar Mahkamasining qaroriga binoan qilinishi mumkin.
Eng qizig'i loyihada yer egasi, yerdan foydalanuvchi va ijarachi yer uchastkasini olib qo'yish haqida deputatlardan iborat kengashning yoki Vazirlar Mahkamasining qaroriga rozi bo'lmagan taqdirda qaror ustidan belgilangan tartibda shikoyat qilishi mumkinligi ko'rsatilmoqda. Vazirlar Mahkamasi qarori ustidan sudga shikoyat qilish-ku, amalda natijasi nol bo'lsa-da tushunarli. Shu joyda yaqinda Qibray tumani ma'muriy sudida shuncha dalil, qonun, kafolatga ishonib hukumat a'zolarini sudga bergan Sultan Tex Group mas'uliyati cheklangan jamiyatda klasteri bilan bog'liq vaziyatni kuzatib borgan jamoatchilikning qonunlarini qo'llashga duhi yetmagan mustaqil suddan xavfsirasi pir bo'lgani esga tushadi. Lekin xalq deputatlari viloyat kengashi qarori ustidan shikoyat berish tartibining o'zi bormi? Agar bo'lsa, shikoyat aynan kimning ustidan beriladi? 60 nafar deputatningmi? Mana bu savollar ochiq. Mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunning 26-moddasida xalq deputatlari viloyat kengashi qarorlari Oliy Majlis tomonidan belgilangan tartibda bekor qilinishi mumkinligi keltirilgan. Demak, fuqaro o'z-o'zidan kengash qarori ustidan sudga shikoyat qila olmaydi. Chunki bu Oliy Majlis vakolatida qilinadigan ish. Agar Oliy Majlisning bunday tartibi bo'lsa albatta. Shuningdek, mamlakat bo'yicha sinos epidemiyasi ko'lamining kattaligi boshqa hokimiyatlar kabi katta armiyaga ega bo'lmagan Oliy Majlisning har bir norozi fuqaro shikoyati bo'yicha ishlay olish imkoniyatini ham shubhaga qo'yadi. Mulkka doir qancha qonun qabul qilmaylik, unga mas'ullar ham amal qilmasa bari befoyda. Bu shaxsiy fikrlar, yoqmasa o'zingiz bilasiz. Yangilik: Rossiyadan yana 922 nafar o'zbekistonlik olib kelindi. Rossiya Federatsiyasidan qariyb 1000 nafar O'zbekiston fuqarolari Samarqandga olib kelindi. Ularning barchasi viloyatlardagi karantin markaziga joylashtirilgan. Bu haqda Transport vazirligi axborot berdi. Joriy yilning 31-avgust kuni O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati poyezdi 922 nafar o'zbekistonliklar bilan Kinel stansiyasidan O'zbekistonga yo'lga chiqqan edi. Ushbu poyezd kecha 2-sentyabr kuni Samarqand shahriga yetib keldi. Ushbu reysda kelgan fuqarolarning barchasi avtobuslarda viloyatdagi karantin zonalariga olib borilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan O'zbekiston fuqarolarini Rossiya Federatsiyasining Samara viloyatidan olib kelish uchun Toshkent-Kinel-Toshkent temir yo'l reyslari tashkil etilgan. O'zbekiston hukumati koronavirus oqibatida duch kelingan inqirozdan qanday chiqmoqchi ekanligi ochiqlandi. O'zbekiston hukumati tomonidan 2020-2021 yillar uchun inqirozdan keyingi davrda iqtisodiyotni tiklash bo'yicha keng ko'lamli dastur qabul qilindi. Bu haqda Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazining jamoatchilik bilan aloqalar xizmati xabar berdi. Mazkur dastur koronavirus pandemiyasining O'zbekistonning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga salbiy ta'sirini bartaraf etish, xo'jalik yurituvchi subyektlarning investitsiya va tashqi iqtisodiy faoliyatini tiklash hamda iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirish uchun sharoit yaratish maqsadida tasdiqlangan. Amaliy harakatlar rejasi ikki bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqich 2020 yil oxiriga qadar barqarorlashtirish va tiklangan o'sish. Yuqorida aytib o'tilgan va taklif qilingan chora-tadbirlarning to'liq bajarilishi bilan 2020 yilga mo'ljallangan ko'rsatkichlar quyidagicha baholanadi. Yalpi ichki mahsulotning o'sishi 102.2%, dastlabki prognoz 105.5%, sanoat 103.4%, 106.5%, qishloq xo'jaligi 103.3%, 106.5%, investitsiyalar 101.2%, 109.3%, xizmatlar 100.1%, 105.8%, chakana savdo aylanmasi umumiy ovqatlanish bilan birga 103%, 105.6%, eksport 94.3%, 115.6%. Ushbu hisob-kitoblar respublikada va dunyo miqyosida karantinni qayta joriy etish ehtimolini o'z ichiga olmaydi. Ikkinchi bosqich 2021 yildan boshlab 5-5.5% barqaror iqtisodiyot o'sishini suratlarini ta'minlaydigan
2020-2021 yillar davomida koronavirus pandemiyasining oqibatlarini moslashtirish bilan tizimli islohotlarni davom ettirishga qaratilgan choralar, shu bilan birga tashqi ta'sirning davomiyligi va pandemiyaning iqtisodiyotning ayrim tarmoqlari va sektorlariga turizm, transport, eksport ta'sirini hisobga olgan holda ularning inqirozgacha bo'lgan tendensiyalariga chiqish 2021 yildan o'tishi mumkin. Shu bilan birga tashqi ta'sirning davomiyligi va pandemiyaning iqtisodiyotning ayrim tarmoqlari va sektoriga turizm, transport, eksport ta'sirini hisobga olgan holda ularning inqirozgacha bo'lgan tendensiyalariga chiqish 2021 yildan o'tishi mumkin, deyiladi xabarda. O'zbekistonda chegara zonasi rejimi o'rnatilgan hududlar ro'yxati e'lon qilindi. Bu nima degani? Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga O'zbekiston Respublikasi hududida chegara zonasi rejimi ro'yxatini tasdiqlash haqidagi hukumat qarori loyihasi joylashtirildi. Qarorga ko'ra quyidagilar: O'zbekiston hududida chegara zonasi o'rnatilgan tumanlar, shaharlar, posyolkalar, qishloqlar, ovullarning vaqtinchalik ro'yxati. Surxondaryo viloyati hududida chegara zonasi o'rnatilgan tuman, shahar, shaharcha, qishloq kengashlari, temir yo'l bekatlari, tayyorgohlar va ma'muriy hududiy bo'linmalar ro'yxati. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumani hududida chegara zonasi o'rnatilgan tuman, shahar, shaharcha, qishloq va ovullarning qo'shimcha ro'yxati tasdiqlanadi. Tezkor xizmat faoliyatini tashkillashtirishda O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyatining chegaradosh tumanlari hududida chegara zonasi o'rnatilgan tuman, shahar, shaharcha, qishloq kengashlari, temir yo'l bekatlari, tayyorgohlar va boshqa ma'muriy hududiy bo'linmalarning ro'yxatiga amal qilinadi. Chegara zonasida joylashgan aholi yashash maskanlarida chegara va pasport rejimiga rioya etilishi ustidan doimiy nazorat tashkil etiladi. Chegara va pasport rejimi qoidalariga rioya etilishi ustidan nazorat qilishda O'zbekiston Respublikasi davlat chegaralari to'g'risidagi qonun O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 5-iyuldagi 504 son O'zbekiston Respublikasi hududida chegara rejimi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qarori talablariga amal qilinadi. Chegara zonasiga kirish, o'tish, bu yerda bo'lish, yashash, harakatlanish va ishlarni amalga oshirish tartibi haqida ommaviy axborot vositalarida aholi manzilgohlari va mehnat jamoalarida tushuntirish ishlari o'tkazilishi tashkil etilib, bunda ichki ishlar idoralarining tajribali xodimlari va chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari jalb etiladi. Mazkur qaror kuchga kirgan kundan boshlab O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi va Davlat chegaralarini himoya qilish qo'mitasining 2000 yil 15 sentyabrdagi 196-164 son ro'yxat raqami 972, 2001 yil 21 sentyabrdagi 262-230 son qo'shma buyruqlari va 2001 yil 9 noyabrdagi 5-1 son qo'shma qarori o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblanadi. O'zbekiston hududida chegara zonasi o'rnatilgan tumanlar, shaharlar, posyolkalar, qishloqlar, ovullarning vaqtinchalik ro'yxati. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi Qorabuloq, Polvonak, Mullolo, Kurduptur, Maydontol, Ispay, Qo'shbuloq, Tepar, Takayong'oq, Javujurek, Urungach, Chakak, Piskem aholi punktlari. Shuningdek, Farg'ona viloyati So'x tumanidagi So'x Ushyar, Sarukayda, Demirsat, Yangiariq, Ravon, Shayxatalan, Malmut, Divayram, Limbur, Tul, Kalacha, Gaznov, Qizilkiyak, Chashma, Farg'ona tumanidagi Shohimardon, Iyordan, Akkiya, Kurgancha, Aksu, Ko'kkol, Sholang, Dashloq, Dutoba aholi punktlari kiritilmoqda. Tezkor Kim Chen Im singlisini qatl qilgani rostmi yoki yo'q? Ko'pgina g'arb ommaviy axborot vositalari Koreya Xalq Demokratik Respublikasi rahbari Kim Chen In bir muncha vaqt oldin o'z vakolatlarini qisman topshirgan singlisini qatl qilgan bo'lishi mumkinligini taxmin qila boshlashdi. Buni biroz bo'lsa-da stressni yengillashtirish uchun qilgan bo'lishi mumkin, deb xabar bermoqda planetnosti.com portali. Ta'kidlash joizki, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi rahbari bir oydan beri jamoat oldida ko'rinmayapti. Shu bilan birga ba'zi ommaviy axborot vositalari Kim Chen In agarda singlisida o'z kuchiga tahdid solayotganini sezsa, uni muammosiz yo'q qilishi mumkinligini istisno etmayapti.
Professor Nam Soon Ukning aytishicha, ilgari har qanday odamni lavozimidan mahrum etish mumkin bo'lgan, ayniqsa u birinchi o'rinda turmasa. Birgina 2013-yilda Koreya Xalq Demokratik Respublikasi yetakchisi, o'sha paytda mamlakatda juda muhim o'rinni egallagan o'z amakisi Chan Son-kxekni qatl etganligi bunga misol bo'la oladi. Shu bilan birga, professor Kim Yo-chjon akasining sabr toqatini sinamaslik va qo'shimcha muammolarga duch kelmaslik uchun ixtiyoriy ravishda jamoatchilik orasidan chiqqan bo'lishi mumkin deb hisoblanmoqda. Kim Chen Inning rafiqasi bo'lgan Li Sol-chju ham joriy yil boshidan beri jamoatchilik oldida ko'rinmadi. Ko'pchilik bu vaqtda u yana bir farzandini dunyoga keltirgan deb taxmin qilmoqda. Ayni paytda Kim Yo-chjon haqida ko'p narsa ma'lum emas. Ma'lumotlarning aksariyati boshqa mamlakatlar vakillari va rahbarlari bilan uchrashuvlarga taalluqlidir. Joriy yilning avgust oyida Janubiy Koreyaning Milliy razvedka boshqarmasi, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi rahbari hali ham mutlaq hokimiyatga ega bo'lishiga qaramay, vakolatlarining bir qismi asta-sekin singlisiga o'tishi to'g'risida bayonot olgan edi. Namanganda fojia, ota va uning qizi voqea joyida halok bo'ldi. 4 kishi kasalxonada. Namangan 2020-yilning 3-sentyabr kuni soat 10:00 da haydovchi 39 yoshli BU boshqaruvida bo'lgan BMW rusumli avtomashinasida Chust tumani Barzik Qoraqo'rg'on avtomobil yo'li bo'ylab Barzik yo'nalishining 1-kilometrida harakatlanib ketayotgan vaqtida boshqaruvni yo'qotib, yo'lning chap tomonidagi beton to'siqqa urilishi oqibatida avtomashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchi, ya'ni 33 yoshli MU va uning qizi voyaga yetmagan 3 yoshli RUlar hodisa joyida vafot etgan. Haydovchi va 3 nafar yo'lovchilar turli darajada tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyga tergov tezkor guruhi chiqib, hodisa joyi ko'zdan kechirilgan. Holat yuzasidan Chust tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi odamlar o'limiga sabab bo'lgan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha